Avtomatik olmaz. 166 naqd ko'rgan deb qo'yamiz-a, bank naqdmi? Naqdga. Oz qolgan lekin-a, xudo xolasa bitadi-a 100-200 dollar bilan. Masla deb qo'yamiz. Nechchi naqd pul chiqaramiz telefon qismini? Chetda yurganlar bo'lsa. Telefon qilib o'zin kelishtirib ber. 23 hammasi bilan. Faqat pul boshqa bu narx. 212 so'ra. Kami bor. 15 km turibdi. Mo'ljal nechchi akajon? 70. O'tib berarsan endi, dokumentiga boshqa. Bu reklama emas, Sof Savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, bog'xodoshlar. Qarshidamiz, tepa qatordan ko'p so'rashadi. Pachka Cobalt Gentral necha pul bo'lyapti? Mana 2024-yil iyun oyini ham boshlab olganmiz. Dal momentda necha pulga, naqd pulga olib chiqsa olsa bo'ladi. Kimdir pachka avtomat Cobalt so'raydi, kimdir pachka mexanika Cobalt so'raydi. Kimdir Gentral narxlariga qiziqadi. Qulayroq joylashinglar. Mehnatimiz uchun bittagina like tugmachasini bosib qo'yinglar. Bizni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsa, o'ng tarafda podpiska bor, obuna tashlab qo'yasiz. Biz qo'ldan kelgancha ruxsat berganlarini hammasini chiroyli qilib ko'rsatamiz. Ekranda nomerlarni olib qo'yamiz, bemalol telefon qilib gaplashilaveradi. Xo'p, Cobalt Gentra aralashtirib ko'rsatamiz hammasidan qo'ldan kelgancha. Avtomat Cobaltimiz, boshlaymiz shu bilan. 116 km probeg turibdi. Avtomat. Avtomat. Avtomat Cobalt. Pastga so'ravering egasini. Ko'ringlar. Cobalt Breeze 16 km probegda. Gidravlika, konteyner, ABS hamma narsasi bor. Biz probeg masta so'raganlarga nech pul deyapsiz Cobalt akajon? Faqat bitta kralaja kraska so'ra. Cobalt nech pul deyapsiz? 170 ta. Nima bor? Metan yo'qmi? Metan bordi. Nech pul? Bermadi, savdosini gapiring. 55 ga 2 kilamchidan qaytgan. 155 ga 2 kilamchidan qaytgan. 65 ta. 165 mi? 24 ta? 24. 116 km yurgan avtomat Cobalt masla deb qo'yamiz. Nechchi naqd pul chiqaramiz telefon qismini? Chetda yurganlar bo'lsa. Telefon qilib o'zin kelishtirib beriladimi? Kelishtirib beriladi. Bo'ldi. Nomer berib qo'ying. 33lik. 064 4255. Naqdlar bo'lsa necha pullar mo'ljal o'zi? Kelishtirib beraman, naqdga so'rayversin, kelishtiramiz. Xo'p. Qora nechinchi yil bu? 23. Mexanika ekanda bu. Mexanika 8000. 23-chi yil. Saka diskalari bilan. Xo'p. Probegi. Probegi 1000 km. 23-chi yil. Gentra mexanika 1000 km. Probegda. Marhamat. Ko'ramiz, balki zavodskiy saka diskalik variantdir. Bu oddiy ekan. Saka diski qo'yilgan ekan. 23-chi yil qora Gentra mexanika 1000 km probegda. Avtomat diskalardan qo'yilgan. Chista bo'lganda o'zi. Xo'p, 23 ming kilometr yurgan mexanika qora Gentra necha pul narxi? 170 mingdan. Kami bor? Kami bor. Nechiga savdo bo'lgan? Borini ayting faqat. 40 so'ragan bo'lsa 40 ta ayting, 50 so'ragan bo'lsa 50. O'tgan bozor
64, 65 shunday so'radi. O'tgan haftada 164 shu atrofida bitmagan. Undan past foydasi yo'q, xabar beram telefon qilsa. Kelishamiz. Kelishtiramiz. 70 bo'lmasa 68 qilib beramiz. Bank chiqaveradi, farqi yo'q. Bank. Nomer. Bu ham o'sha nomer. Qaytaring. 33lik. 064 42 55. 064 42 55. Telefon qilib olasizlar, mexanika. So'ra keldi. Pachka masalan Damas labos bo'lsa telefon qilaversin. Mobilda bo'lsa mexanika farqi yo'q. Ketaveradi, pachka bo'lsa bo'ldi. Xo'p, bunimiz. 4 yillik mashina. Yangi bu, chiqqan. Ko'ringlar, 4 kun bo'ldi chiqqaniga. Gentra avtomat luklik qorasidan. O'zbekistondagi oxirgi Gentralardan. Avizlargacha bu hamma narsasi. Ana, marhamat. Ko'ringlar, masla mashina Gentra. 23 hammasi bilan. Faqatgina endi berilyapti salonni. Salon ochiq adammi? Xo'p. Bez probeg masla Gentra avtomat luklik variant qorasidan. Ramadan 3-chi keladimi? Nechta pul boshlar bu narxi? 212 so'rayapti. Kami bor, 212 million. Nechini ko'rgan bu? Bankmi, naqdmi, bor? Hali ko'rgan yo'q. 16. Xaridor. Misol uchun pachka mexanika bo'lsa, olib kelsa. Farqi yo'q, barter qilib, ustiga gruy qilib olamiz. Gaplashamiz-a. Xohlasam o'xshab berib qolganini bank qilib ketaversa ham bo'ladi. Nomer berib qo'ying. 33lik. 064 42 55. Ko'ringlar, Gentra ishqi bozori barterga ham kelaveradi. O'zi treyler bilan kelgan, bozorga kirgan faqat. Bo'ldi, to'g'ri. Bo'ldi. Bunimiz mexanika. Avtomat. Avtomat oddiy desk kelgan bu faqat. 23 avtomat. Xo'p. Xo'p, avtomat Gentra. ABS hamma narsasi bor. Alo. Faqatgina oddiy disk turibdi bunda. Avtomat bezluk oddiy disk. Buni probeg nechta boshliq? 500 km. Avtomat. Bu bezlukdu, yana oddiy diskli variant. Undan ham arzonroq ekanda. Hech pul bundan narxi. 185 deymiz, yana ham kechdi beraman. Ancha kelishtiras hali 185. 5 lik kelishtirib beraman. Nechiga bermadingiz? Bu 76, 77 bo'lib turibdi. 176, 77 ko'rgan-a o'zi? Dedimga, dedimga borib qolgan o'ziga. 520 bilan qo'shdik. Nomer. 33 064 42 55. 033 064 42 55 telefon qilaversin, bemalol gaplashib, hammasini savdosi bor, aytgani sotmaysiz. Mashina qayerdagi, o'zingiz qayerdan? Qorapet olamni, qarshilikda shuni. Akasizdanmi bu? Bemalol ko'rib gaplashib yuboradi. Charchamang akajon, bozorni bersin. Telefon qilinglar. Avtomat, mexanika, bezluk hammasidan telefon qilinglar. Nomerlarni olib qo'ydik. Bu Cobalt'imiz. Yes, bormi buni? Salom alaykum akajon, nechta pul so'rayapti akajon? 172. 172. Bozor savdo nima deyapti aka? 24 masla bez probeg. Cobalt, ko'ringlar. 24 bez probeg masla. Gidravlika, konditsioner, ABS hamma narsasi bor, xudo xolasa. O'zi salondan o'tganmi deyman-a, treyler bilan kelib. 15 km turibdi. Mo'ljal necha akajon? 70. O'tib berarsan endi, dokumentiga boshqa. 68 da mo'ljalingiz bor. Bank ham ketaveradi, farqi yo'q. Qarshimi u adres o'zi? Nomer berib qo'ying iloji bo'lsa agar. 91 560 48 48. Charchamang, bozoringiz bersin. Cobalt 15 km bez probeg maslan so'raganlarga. 70 deyilmoqda. 90. Nomerlarini olib qo'ydik, bemalol ko'rib gaplashib oladi.
ko'ringlar, marhamat. Kobul so'raganlar. Gentra mexanika. Assalomu alaykum akajon. Nech pul so'rayapsiz boshliq? 170 ham bor. Kami bor. Bes probik mexanika? Bes probik. So'raganlar bo'lsa. Qaysi chiqqan endi bu? 20 may. 10 kunlik mashinamiz. 23 kuzov turibdi bular hammasi. So'rashdimi? Narxni bank qilib aralashtirib. Yo'q, endi. Xaridor bo'lsa telefon qilsa, raz olaman desa, savdosi bor, o'tib beriladi. Bank ham chiqaveradi, muammo yo'q. Xullas, bes probik masla mexanika so'raganlarga. Qarshaxriya? Shu nomer ketaversinmi? Ha, ana shu nomer. 90-729-0102. Bemalol ko'rib gaplashaverasiz. Sharchimay bozoringiz bersin akajon. Ko'ringlar. Kimgadir Cobalt, kimgadir. Bu hammasi qiziq. Nomer olib qo'ydik. Buni ham so'raymiz. Nechta so'rayapsiz akajon? Assalomu alaykum. 168. Mexanika? Probigi 15 km. Bu ham pachka masla deb qo'yamiz. Bu ham xuddi shunaqa. Naqd pullarga necha boshda mo'ljali sotish chiqarsa? 65 lar. Nomer berib qo'ying. 90 lik. 90. 721. 721. 6304. 6304. Qarshi shahar ko'rib gaplashaveramiz. Sarchamay bozoringiz bersin. Bes probig masla mexanika. Biz 65 lik naqd bo'lsa chiqar joy deyilmoqda. Nomerlarni o'qing. Bemalol gaplashib o'tilaveradi. Mana bitta yana bu naqlab hammasidan pashti bir xil. Nechta so'raymiz aka, Cobalt'ni? 172. Savdosi bor. Qanaqa bo'ldi? Bozormi, uymi so'rashgani? 66 qilib bermaymiz. 166 naqd ko'rgan deb qo'yamiz-a, bankmi naqdmi? Naqdga. Oz qolgan lekin xudo xolasa bitadi ya 100-200 dollar bilan ko'pi bilan. Qarshaxar ko'rib gaplashsa bo'ladi bemalol. Nomer berib qo'ying agar iloji bo'lsa. 90. 616 40 40. Bank ham chiqarib beraveramiz. Charchamaylar bozorlaringiz bersin. Cobalt avtomat masla bes probik ko'ringlar. Qanaqa bo'lyapti narxlar degan akalarimiz, yurtdoshlarimiz uchun bemalol kimgadir Gentra avtomat mexanikasi. Hammasi ko'rsib o'tdik. Hamma shu sredni 100-200 dollar ansa bilan aytib turibdi. Nech pul so'rayapsiz akajon? Assalomu alaykum. 168. Kami bor? Probig nechta buni? Maslami bu ham bes probig. 23 kuzov turibdi. Qachon chiqqan endi bu? Martga. Mart oyida chiqqan. 168 deb turibsiz. Tanishlar so'ragandir, naqd pul sanayman degan. Bo'ldim, bermaganingiz. 60 so'rashdi. 163 million so'rashdi. 100-200 dollar naqd qo'shib, naqd joyda sanasa bitib qoladi, xudo xolasa. Bank ham qilib beraveramiz. Nomer? 99-lik. 588. 2258. Ko'ringlar obunachilar. Mana undan ham 200 dollar arzonroq hozir aytilgandan. Mart oyida chiqqan ekan mashina, bes probig va sotib. Hech qanaqa o'zgarish qilinmagan. Qanaqa turdi? Hamma narsasi turibdi, marhamat. Bemalol ko'raverasizlar. Charchamay akajon. 163 ga bermadim deymoqda. Xo'shsa, gaplashiladi. Nomer olib qo'yildi. Obunachilar, bittagina like qo'yib qo'yinglar. Qarshi mashina bozoridan qisqaroq bo'lsa-da, endi hammasi pachka bu yog'i. So'rab ketgan bilan nimadir o'zgarmaydi. Hamma shu 100-200 dollar ansa bilan aytaveradi narxni. Bittagina like esdan chiqmasin. Kanalda mehmonlar, kommentariyada fikrlaringizni yozib qo'yinglar. Kuzatib turgan hamma-hammaga rahmat.